Ammo sevgi haqida sen haqiqiy qisqasi, sevgimizni boshlanib yakunlamagan qissasi. O'rningda yuztasi yuragimdan joy topolmadi, sendan nafratlansam ham muhabbatim yo'qolmadi, yo'qolmadi xotiralar tushlarimga kiradigan, qolmadi hech kim dardimga sherik bo'ladigan. Yolg'izman yana bir o'zim shu qorong'u xonamda, bu yorug' dunyoda kerakman faqat onamga. Yana sevgi haqida sen haqiqiy qisqasi, sevgimizni boshlanib yakunlamagan qissasi. O'rningda yuztasi yuragimdan joy topolmadi, sendan nafratlansam ham muhabbatim yo'qolmadi, yo'qolmadi xotiralar tushlarimga kiradigan, qolmadi hech kim dardimga sherik bo'ladigan. Yolg'izman yana bir o'zim shu qorong'u xonamda, bu yorug' dunyoda kerakman faqat onamga. Man ko'zlarimni yumdim, ko'z oldimda o'zga bilan qo'l ushlashib turganingda, biz uchrashgan joylarda sanog'i yo'q bilan turibman sevishini. Qancha oshiqlaring erta tongdan yo'llaringni poylardi, yangi raqamingni hatto eng yaqin dugonalaring ham bilmas edi tarqalib ketmasligi uchun. Kecha, kecha sevishini. Likey.